ekranikidan qaytayotgandim. Ko'chada Mastura xolaning nabirasi bilan Sulayman akaning nabirasi biram janjallashib qolishibdi-ki. Toba. Shu Mastura xonga ham hayronman. Haligi bolalarni shundoq qarg'ayaptiki, endi asti qo'yaverasiz. O'zi aslida bolalarni o'rtasiga tushish odob emas. Ular ertaga yana birga o'ylab ketaveradi. To'g'ri. Men ham shuni aytaman-da. Odam tiliga e'tibor berish kerak. Til o'ylamasa aytilgan so'z boshqa balo keltiradi deb bejiz aytishmagan. Inson bir ishni qilishdan oldin yaxshilab o'ylash kerak. O'ylamasa qilingan, o'ylamasa aytilgan gap albatta o'ziga qaytadi bir kuni. Shuni esdan chiqarmanglar. Men xuddi shunga o'xshagan bir voqea sizlarga gapirib beray. Qizlar, bilasizlarmi? Murolim akam tunov kuni nikoh oqshomimizni 20 yilligiga bilasizlarmi, qanaqa taqinchoqlar berdilar, qaranglar. Qaranglar mana chiroylimi? Qaranglar. Voy. Yarashibdimi? Qaranglar chiroylimi? Mana qaranglar. Yarashibdimi? Voy. Yarashibdimi? Meni turmush o'rtog'im esa. Nikohimizga 20 yil bo'lgani munosabati bilan dam olishga olib bordilar. Oho, maza qilib chet elda dam olib keldik. Maza qilyapti. Sizlar sizlarga. Voy asallarim, sizlarga shunaqa havasim kelyapti. Meni erim butunlay teskari. Voy. Bugun mana shu o'tirishga boraman desam, hech ko'rmasa. Bolalar katta bo'lgan, o'tirishingni yig'ishtir, uyda o'tirasan deb ko'nmadi. Bazor zo'r g'atdan ko'ndirdim. Bas, qilmadik onajon. Erkin akam juda ham yaxshi inson. Uyim, joyim, bolam, chaqam deydigan birovlarni erkdak emas, xolos. Siqilma. Senga shunisi ma'quldir. Lekin menga e'tibor kerak. Men ham hayotda bir marotaba yashayman. E'tibor kerak menga. Mana xumor. O'tirishga boradimi, bazimga boradimi, eridan so'rab o'tirmaydi-ku. Voy, menga qaradigan onajon. Agar xolossang, ering atrofingda girdi kamalay bo'ladigan qilib qo'yaman. Hatto qo'lingizni sovuq suvga ham o'tirmayman. Ana. Qo'ysang-chi xumori. Haligi nazokat boradigan duogo'yda maslahat bermoqchimisan qizlarga? Qo'ysang-chi, nima gap? Bo'ladimi? Eshitib bo'ladimi? Gapir. Bir kuni shifoxonamizga bir ayol kirib keldi. Uni tekshiruvdan o'tkazdik. Natija yomon. O'zi bizlar ayollar shunaqamiz. Oilam, bolam, chaqam deymiz-u. Hech o'zimizga qaramaymiz, qizlar. Endi bu yoqni eshitinglar. O'sha ayolni erini chaqirib, bu ayolga alohida qarov kerakligini tushuntirdik. O'ziga bildirmasak ham, bu ayolni hamma kasalini eriga aytib berdik. Xo'sh, keyin nima bo'ldi? Kim? Oradan bir oy o'tgandan keyin o'sha ayol shifoxonamizga kirib kelib, bizdan so'radi. Erim juda ham o'zgarib qoldi. Menga nisbatan mehribon bo'lib qoldi. Meni kasalimni aytinglar. Men yomon kasalga chalinganmanmi? Kasalimni aytinglar dedi. Atrofidagilar mehribon bo'lib qolishganmish. Uni aytadigan bo'lib qolishganmish. Eri bo'lsa, bayramlarda katta-katta sovg'a salomlar qiladigan bo'lib qolganmish. Ana shundan ayol shubhalanib qolgan. Voy xumor, baribir men tushunmayapman. Xo'p, ozodaning eri bilan sani gaping orasida qanaqa aloqa bo'lishi mumkin? Voylarga tushunmaysizlar. Hamma gap shundaki, Ozoda istasa men yordam qilishim mumkin. U 1-2 hafta boshim qattiq og'riyapti deb o'zini kasallikka solib yotib oladi. Undan keyin bizni shifoxonaga murojaat qiladi, ya'ni menga. Men bosh shifokor bilan o'zim gaplashaman. Keyin Ozodani erini chaqirib, xotiningiz bedavo dardga chalingan deb aytaman. Tushunmadim. Xumora, axir Ozoda betobmas-ku. Hamma gap shundaki, agar boshqatdan tekshiradigan bo'lsa, sog' chiqadigan bo'lsa, ilgariga tekshiruvlar noto'g'ri chiqdi deymiz, yoki bo'lmasa o'sha shish so'rilib ketgan deymiz. Ha, Ozoda soppa sog'ligini eshitgan eri yana ham unga mehribon bo'lib qoladi. Bildinglarmi? Eng asosiysi biz shifokorlar kishi ruhiyatini tushunadigan odamlarmiz. Ha.
Axir o'zingizlar o'ylab ko'ringlar. 20 yil birga yashagan ayoli bo'lsa, undagi ikkita farzandi bo'lsa, har qanday er ham uni yashashiga sanoqli kunlar qolganini bilgandan keyin mehribon bo'lib qoladi-da. Baribir qizlar, bu yaxshi narsa emas. Bu aytayotgan gapinglar bedavo dard bo'lsa. Men buni juda ham yaxshi bilaman. Mening ammam shu darddan vafot etganlar. Kasalliklar boshlanishi bilan hamma farzandlari, xo'jayinlari boshlariga parvona bo'lyurdi. Baribir yaxshilik bilan tugamadi qizlar. Vafot etdilar ammam. Bu yaxshi emas baribir. Voy toba. Xuddi biz ozodaga qayoqdagi bir kasallik yopishtirayotganda gapirasizlar-a? Axir bu hazil-ku. Erini o'zgartirish uchun qilinayotgan tadbir xolos. Dugonajonlar, bunaqa narsa bilan hazillashib bo'lmaydi. Axir ering bor gapi bilib qolsa, unda nima bo'ladi? Ha, to'g'rimi? Axir hammasi yolg'on-ku bu narsani. Inson hissiyoti bilan hazillashib bo'lmaydi, qizlar. Dadasi. Ertaga Azizani tug'ilgan kuni. Shunga sovuq olishim kerak. Sizlar mashg'ulot tarzi hech tugamas ekan-da. Endi bir sinfda o'qigan dugonalarimiz bilan har zamonda bir o'tirishamiz. Shunga ham otaga o'ri qozixonami, dadasi? Bolalar ham katta bo'lib qoldi. Ilhomim 2-chi kursda o'qiyapti. Ha, ertaga o'qishni bitirsa to'y qilishimiz kerak. Siz bo'lsa hali ham yosh qizlardek tug'ilgan kuni o'tirishlardan bo'shamaysiz. Axir o'rtoqlarimni ajramayman-ku. O'zingiz ishimdan bo'shatib olgansiz. Bu bo'lsam sizga qaramayman, o'tirmasdim, dadasi. Topa olgan gapingizni qarang. O'zi asli sizni ham unchalik xushingiz bo'lmaganligi uchun aytdim. Siz bo'lsa mana shu gapni ishlab olgansiz. Alo, Xumora. O'sha kungi gaplaring chindanmidi? Ha, tinchlikmi, nima bo'ldi? Hech narsa. O'sha usulni bir qo'llashga to'g'ri kelyapti-da. Sen bir nimani bilmasang gapirmaysan. Ha, men tayyorman. Bir hafta kasallanib, bemorlanib yotib ol. Boshimning orqa tomoni qattiq og'riyapti deb bahona qil. Ha, bu yog'ini keyin gaplashamiz. Xo'p. Sen aytganday qilaman. Qani, olinglar. Bismillahir rohmanir rohim. Bugun ovqatni o'g'illarimiz tayyorlashgan. Meni nimagadir boshim og'rib turibdi-da. Sizni betob ekanligingizni endi eshitdim. Nima? Men sizni aldarmidim? Bor gapni aytyapman-da. Sizni hech qachon biror joyim og'riyapti deganingizni eshitmaganman. Axir men ham tirik jonman. Qayerimdir og'rishi mumkin. Sog' bo'lsam o'zim tayyorlardim ovqatni. Sog' yurganga nima yetsin, dadasi? Mayli, bo'lmasa siz kirib yoting. Menimcha ovqat yegingiz ham kelmayapti, yo'q. Yo'q. Ha, olasi. Tinchlikmi? Yotib olibsiz. Nimagadir boshimni orqa tomoni ahyon-ahyon bir sanchib-sanchib og'riyapti-da, dadasi. Doktor chaqirtirmadinglarmi? O'zim poliklinikaga chiqdim. Boshingizni tekshirish kerak deb aytdi. Xo'sh, tekshirtirdingizmi? Ertaga Xumora bilan uchrashaman. Begonadan ko'ra Xumora yaxshida. Dugonam o'zini tanishlariga olib borib tekshirtiradi.
tunov kuni o'tirishda aytuvdi. Shifoxonamizga chet eldan andozalar, uskunalar keldi. Ja, shifoxonamiz kuchaydi deb shunaqa degandi. O'shanga borib tekshirtirib kelarman. Yaxshi, albatta tekshirtiring. O'zingizni ehtiyot qiling. Bo'lmi? Endi dugonajon, bir necha kun shu yerda qolasan. Tushunmadim. Nimaga qolaman? Voy, o'zini ehtiyot qiladiganlar shu yerda tekshiruvdan o'tib, sog'ligini mustahkamlash uchun shu yerda biroz yotib dam olishadi. Sen ham shunday qilsan, hech narsadan cho'chima. Ering bilan o'zim gaplashaman. Mana ko'rasan, albatta o'zgaradi. Erim. Ishqilib erim sezib qolmasin-da. Oyjon, qachon uyga borasiz? Kirom, yosh bola bo'lmagan. Tez oyim tuzalib, uyga qaytarilar. Shifoxonada yotmanglar butkul. Ishqilib o'zingizlar eplayapsizlarmi? Xavotir olmang bu tomondan oyi. Uy ishlarini ikkiga bo'lib olganmiz. Mani zimmamda ovqat pishirish bo'lsa? Mani zimmamda esa tozalikka javob beraman. Voy, baraka topinglar. Men ham yaqin kunlarda chiqib qolsam kerak. Erkin aka, bu gapni o'zingizga yaqin biror kimsalarga ham aytib ko'rmang. Har holda yomon gapni, yomon xabarni oyog'i chaqqon bo'ladi. Undan keyin do'st bor, dushman bor. Keyin ozodani quloqiga yetib qolsa ham ahvoli og'irlashishi mumkin. Axir tibbiyot rivojlanyapti. Yana ozoda biror marta biror joyim og'riyapti demagan. Ha, ba'zida tibbiyot ham ojizlik qiladigan damlar bo'ladi. Undan keyin boshidagi o'sma anchayin kattalashib ketgan. Unga jarrohlik amaliyotini qo'llash ham mumkin emas. Tugonam bechora vaqtida murojaat qila olmagan. Agar vaqtida murojaat qilganida ham birorta yordam ko'rsatishimiz mumkin bo'lardi. Bolalar orzu havasini endi ko'raman deganda. Xumora, uzr bilsa bo'ladi. U yana qancha yashashi mumkin? Bir nima deyish qiyin. O'zingiz bilasiz, bu kasal dardi bedavo. Hali davosi topilmagan. Ammo ozoda bilmagani ma'qul. Ozoda irodali, irodasi mustahkam ayol. Lekin bilmagani ma'qul. Ha, bu yerda qancha yotadi yana? Bilasizmi? Iloji bo'lsa uyga olib ketsangiz ham bo'ladi. Men o'zim bundan xabar olib turaman. Undan keyin bu kasalda bemorni atrofidagilarni, qarindosh urug'larini, yaqinlarini mehr oqibati kerak. Uni ayash kerak, asrash kerak. Tushundim. Hammasini tushundim. Aka. Boshxonaga bor. Choydan singlim bu dunyoga kelib nima ko'rdi? Nahotki birorta bir inoji yo'q. Sekin, bolalar eshitib qolishadi. To'xtat bilan o'zim gaplashdim. Ozoda ancha o'tkazib qolgan. Agar muolajalar davom etgan taqdirda ham sezib qolsa, ezilib battar bo'lishi mumkin. Shuningcha ertaga uni kasalxonadan olib chiqamiz. Endi Erkin, kelinni dam olishga yuboring. Hali yosh. Inson bir minutda dunyoga keladi. Ko'rib qolsin axir. Sho'rlik sinimni boshida. Shu ko'rgiklar ham bor ekan. Bardam bo'l uka. Mana biz bormiz. Seni yolg'izlatib qo'ymaymiz. Ertaga shifoxonaga pochchang bilan birga o'tamiz. Eshitdingmi? Nima bo'ldi? Men hammasini eshitdim. Oyi, shuni tushunmasang yig'lavermagin, kop-katta bola. Men yosh bo'lmasman. Hammasini bildim.
Mas gap bunday uka. Ertangni oyim shifoxonadan chiqadi. Ya'ni oyim chiqqanda oldilar yig'lab o'tirmagan. Shundaymi? Oyijon, siz bizlarni tashlab ketmaysiz-a? Qayoqdan olding bunaqa gapni? Bu mag'ir savollaring bilan oyim boshini qotirmagan. Qo'yaver. Men hech shifoxonada yotmaganimga bunga shunaqa tuyulyapti-da. Hech qayerga ketmayman. Seni tashab qayerga ham borardim. Shifoxonada yotdi degani bo'ldi, tuzaldi. Endi hech qachon kasal bo'lmaydi. Uyiga ketdi, endi kasalxonaga kelmaydi degani. Tushundingmi? Asalma. Hech qayerga ketmayman, jon. Xo'sh, degonajon, qanday dam olding? O'zi borish niyatim yo'q edi. Dadamiz ishxonaga Antaliyaga ikkita yo'llanma berdi deb ko'tarib keldim. Inson hayotda bir marotaba yashaydi. Hamma joyini ko'rib qolish kerak ekan. Albatta. Mana ko'rdinglarmi? Qanday natija berdi? Ozodani eri qanchalik o'zgarganini ko'rdinglarmi? Hatto chet elga ham oboribdi. Devonalar, o'yindan u chiqmasa bo'ldi edi. Aytib qo'yay, lekin bu o'ta qaltis o'yin. Men ham shuni aytaman-da qizlar. Bu yolg'onimiz fosh bo'lib qolsa, har qanaqa muqaddas oilaga dars ketishi mumkin. Undan keyin Ozoda, Erkin akam seni juda ham yaxshi ko'radi. O'zi ham shukrlarda ich etini yeb yuribdi. Bu o'yinimiz fosh bo'lib qolsa, ma'lum bo'lib qolsa, unda nima bo'ladi qizlar? Buni ham yo'lini topib qo'yaman. Ozoda yana bir bor meni ishxonamga keladi. Yana ko'rikdan o'tkazamiz. O'shanda shish qaytib ketibdi deb aytamiz. Yoki bo'lmasam, ilgariga tekshiruv natijalari noto'g'ri ekan deymiz. O'shanda Erkin aka xotinlarini sog'ligidan quvonadilar. Hozir emas. U siz ham qo'limni sovuq suvga urdirishmayapti. Hamma ishimni bolalarim qilyapti. Hozir o'tirishga boraman desam, dadam taksi chaqirdi. Senga bunaqa yashash ja yoqib qo'ygan kishida. Lekin bunda eringni ham o'ylagin. Bu o'yinga chek qo'yish kerak qizlar. Alo. Xumora. Men boshim og'riyapti. Chap miyamda nimagadir qattiq sanchiq og'riq turyapti. Sen hadi bir narsani o'ylayverganing uchun shunday tuyulayotgan bo'lsa kerak. O'zim ham shunaqa deb o'ylagandim. Lekin vaqt o'tgan sayin og'riq kuchayapti. Ertaga kelgin. Tekshirib ko'ramiz. Xo'sh. Tekshiruv natijalari qanday chiqdi? Sen cho'chima, hammasi joyida. Lekin bosh shifokor Abdulla akam ham bir ko'rsinlar. Tushunmadim. Axir o'zing ham yaxshi mutaxassissan-ku. Ha, to'g'ri. Lekin bosh shifokor, bosh shifokorda. Baribir, baribir hech narsani angla olmayapman. Natijasini aytasanmi? Biror nima bilasanmi? Gapir. Yaxshisi sen ertaga kelgin, natijalarni hammasini aniqlab, Abdulla akamdan so'rab, keyin senga aytaman. Xo'pmi? Ayollarimiz o'zi shunaqa. Sog'ligiga e'tibor berishmaydi. Oxirida damdagina doktorlarga murojaat qilishadi. Doktor, ayolim, harakat qilamiz. Qo'limizdan kelganicha urinamiz. Lekin sizga to'g'risini aytishim kerak. Bosh miyadagi o'sma anchayin katta. Uni jarrohlik yo'li bilan olib tashlashning ham iloji yo'q. Shuning uchun maslahatim, turmush o'rtog'ingizga yaxshi qarang. Mana shu narsadan boshqa hech narsa bera olmaymiz. Ba'zida tibbiyot ham ojizligini tan olishdan o'zga ilojimiz yo'q. Ayolim shu kasalxonada oldin ham davolangan. Bu yerda deyarli har kuni bemorlar uyga ketib, kimlardir keladi. Qay birini ham eslab qolishim mumkin. Menga Xumora aytgandek bo'ldi. Boshqa bo'limda tekshiruvdan o'tgan ekan. Hozir gap u masalada emas.
sizge Xudo sabr bersin. Dugonajonni, men Ozodani shifoxonada yotganini eshitib, yana sizlarni hazil anaqa o'ynanglar deb o'ylabman. Yo'q. Bu safar o'yin emas. Ozodani miyasida haqiqatdan ham o'simta borligi aniqlandi. Hammasi tushunarli. Anamas tushunarli. Hamma gap niyatda qizlar. Erini gax desa qo'liga qo'ndiraman deb mana shu narsani o'ylab topganida, mana yomon niyati ijobatini topdi. Shunaqa yomon bo'lishini ko'nglim sezgandi qizlar. Hozir ozodan oldiga kiramiz. Lekin bu gaplarni aytmanglar. Men bu kasalni oldini olish uchun davolanishga yotqizilganini aytaman. Xumor. Men bir narsani so'ramoqchi edim. Ha. Ozodan qancha umri qolganini so'ramoqchisizlar-da. Agar yaxshi davolansa 6 oy. Menga to'g'risini aytinglar. Nimalar bo'lyapti? Ko'nglim notinch. Singlar. Men doktorlar bilan gaplashdim. Hammasi joyida. Davolanish kerak deyishyapti. Bu yerda shunchaki yotqizishmaydi-ku. Avval ham yotgandek, yaxshi bo'lib qolgandek, dugonalaring bilan uchrashardik. So'ng dam olishga borgandik. Bu safar ham tuzalib chiqsang, albatta dam olishga boramiz. Endi unutmayman. Bo'ldi, yig'lama. Bolalar kelgan, hozir kirishadi. Ularni cho'chitib yuborasin. Kasalik sen o'ylaganchalik yomon emas. O'zingni qo'lga ol. Men-ku hammasini tushunib turibman. Lekin hech kim menga hech narsa demayapti-ku. To'g'risini aytay. Yana qancha yashashim mumkin? Akam ham shunchaki chiqib ketmadi. Jon dedis. Meni kechir. Men o'lishim. O'lishni xohlamayman. Yashagim kelyapti. Hali men hayotda qiladigan ishlarim ko'p. Hech narsaga ulgurmadim-ku. Bu bo'lishni niyat qilardim. Bolalaringa buvi bo'laman deb orzu qilardim. Oyjon, uyga ketamiz. O'zimiz qaraymiz sizga. Mana ko'rasiz, yaxshi bo'lib qolasiz. Yig'lamang faqat. Meni ham sizlar bilan birga bo'lgim kelyapti. Dadasi. Meni olib keting. Uyga ketgim kelyapti. Bolalarim oldida bo'lgim kelyapti.
Ana ko'rdinglar mı? Ota bobolarimiz ko'pgina maqollarda hayotning ma'nosini chaqib ketishgan. Yaxshi niyat yarim mol. Ana shu gapni deydi katta ma'nolatda. Ayolni o'ylamasdan qilgan ish tufayli ham shu dardga mubtalo qildi. Hayotda nima niyat qilsang, ana shu niyatingga yetasan. Shuning uchun ham ota-bobolarimiz tilga ehtiyot bo'lish kerakligi haqida juda ko'p ta'kidlashgan. Niyating o'zingga hamroq deb bejiz aytmagan. Yaxshi niyat qilish haqida ko'pgina rivoyatlarda ham yozib ketilgan. Shuning uchun biz doim yaxshi niyat qilishimiz kerak.